Hozir mehmondorchilikka kirgandan keyin moshinlamang, o'ppa. Ye, Savoydan kelinglar. Ye, Davinjon. Ye, keldingizmi? Yo'q, yo'q, qaytib ketdik. Hozir avtobusda qaytib ketdik, ko'rmagan bo'lsangiz, ko'zingiz yo'mkisi tushganmi? Ha, keldik-da. Kiring, kiring, kiring. Qani mehmonlar dasturxonga qaranglar. Dasturxon O, zo'r ekan dada. Xitoy shoir shekilli-da. Ha. Ayyo, men olishib o'tiringlar deyapman. Olishib? Ay, nima qilyapsizlar? Ha, nima qilyapmiz? Olishyapmiz. Endi Daminjon mehmondorchilik qichiq bo'ldi. Biz uyga boraylik. E, o'tirib balarsizlar. Oma to'g'ri aytasiz, fizo bo'ladi. O'tinglar biznikiga. Yi, Salaydin. Voy, Salaydin, shoshmang. Yaxshi insonsizlar, bitta qo'l solib qo'ying. Sandiqqa solib qo'y. Qani, keltiringlar. Olib oldi, ehtiyot qilinglar qo'lini. Keyin safar kelganda olib ketaman. Chap qo'lni ham olib qolasizlarmi? Ha, ketib bekor qolasizlar, yotib ketardinglar. O'g'lim, men tarafga yaqinroq yur, stressdan ketyapsan. Xudo xolasa 5-6 kunda uyga yetib olsak, a? Dada, chetga oling. Nimaga? Kamaz kelyapti, tepalab ketmasin. Yashamaylik akanda. Mahallani obodonchiligiga qarash. Skripkaga sim qilaman oma. Dame un grr, Un qué? Un grr, Un qué? Un qué? Un grr. Asabimga o'ynashma, hozir mana itni qo'yib yuboraman, girr qiladi. TikTokka trend olguncha ota-onaning duosini ol, kirib oyog'ini uqala. Bakir, mo iting bo'shab ketibdi, ol. Ha, rais buva, qo'lga nima bo'ldi? Ha, kecha qo'limni kesib oldim, achishyapti. Ha, o'g'lim siyvorsinmi, yaxshi bo'lib ketadi. Ha, kecha 1 yoshli nevaram chichib ham tuzatolmadi. Assalomu alaykum rais buva. Ya, Kukumbay, qalay ishlar? Qo'limdan chiqarib yuborib, qo'ltiqni quritib kelyapsiz. Ha, issig'i ko'rmaysizmi? Meni sentrga tashab qo'y. Yo, rais buva, uyga tez kirmasam bo'lmaydi. Nimaga? Xotin tez kiring degandi. Mana shu gapni aytganingda ichingdan nimadir bunday shu aytib o'tdimi, o'tmadimi? A, yo'q, yo'q. Ertaga ishxonamga o't, men senga ish beraman. Voy, qanaqa ish rais buva? Xotin-qizlar qo'mitasi raisi bo'lasan. Tur yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Maryam. Maryam, Maryam, sog'inaman man seni haliyam. Maryam. Ha, potiram yo'l, haliyam polpisliging qolmabdi-da. Hayat şaşırtır hep zaten. Hey, mana bunaqa emas, mana bunaqa bo'ladi. Ha, men Benomni konsertida balkonda o'tirgandim-da, menga bunday ko'rindi. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken. Teparoqdan quysang, shabadasi ham keladi basharamga. Og'zimdan quysang yaxshi bo'ladi. Piyola quyib nima qilasan? E, porosat, yo'q, mol. A, porosatingga paytava dadam uxlayapti ham demaydi, pasaytiradi uni. Pasaytir deyapman men senga. Rahim! Taqqillatorma, sabimni o'ynab. Rahim! Katta xolangniki taqillatyapsanmi? Junpaypaqqa jun qilaman hozir. Amaki Rahimni chaqirib yuboring, o'ynamoqchi edim. 50 gradus issiqda enangni ammasini uyida o'ynaysanmi? Yo'qol. Voy, bu issiq suzma qilib qo'yyapti-yu. Ey, qulog'im taydi, eshit, qulog'im taydi. Давай. Sevgimle avayla. Dada. Men seni ko'ryapman. Sizlarda ham issiqmi? Tapichkam yerib ketyapti. E, testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur yo'qol uyingga mahallani aynitishma. Bu qo'yag'ilarga julli shoptonni junini ishlash kerak. Pishib qoldi bu. Iye, anavi ventilator ham issiqda so'lib qopti. Doktor, doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi otaxon, nima bo'ldi? Iye, qizim, belayim bo'lib qopsan-u. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qopti. O'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Va xotin, to'rtta tuxum pishir, qorni ochib ketdi. Xo'p, dadasi. Voy dod! Ya bu issiqda tuxumlar jo'ja ochib yuboryaptimi? Men ham basseyndan chiqmayman bo'lmasa. Bu issiq ancha yangir qilib qo'yadi yaqinda. Mahallani obodonchiligiga qarash. Assalomu alaykum rais buva. Indirjit, nima gap? Yomon issiq bo'lyapti rais buva. Ya qo'lingni tushir. Bu issiqda bu qo'lingni ko'tarmagin, kalonkang bas beryapti. Bu issiqda oyog'im bir nafas olsin ha. Bor yo'qol oyog'ingni yuv. Bu issiqda oyog'ing po'palay bosib ketibdi. Ana bola bechoralar. Atal o'p qopti issiqda. Ko'mir o'p qopsanlar-u, abdilaring abtoga admin bo'lib qopti. Qalaysanlar? Ismlaring nima? Bolalarim, senlardan dam o'tib qopti. Tez uyga kirib salqinlanishmasang, ampamaning ham chiqib qoladi. Yugurish tez-tez. Charog'u husningizga. Charog'u. Sen ham zombi xotinmikin deb o'ylabman, nima bo'ldi? Rais buva, bugun ishxonamizda banket bor edi. Bo'yamabman shu issiqda, oqib ketdi makiyajim. Ya bu issiqda men ham oqib ketibman, sizni maytingizda narsa oqmaydimi? A boring uyga kiring. Tiljinglar ey, itarmanglar ey. San bu ferma deyman-da. Zum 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 bola, nog'orasi bum bum bola.